Hoji sohib Sayfiddin, Hoji Muhammad Amin. Yaxshi avlod ham qamlar behishti ro'yi zamin. To'yu tamoshong tabrik ey javoni nozanin. Ziyoyi sohibi aziz muhtaram Gulobiddin. Qo'shdi qo'sha qaritsin yoring Robbil alamin. To'ylar to'yga ulashsin qamlarim deng amin. Kengoshu gurosh deyib to'ylar tutdingiz akam. Kengoshu gurosh deyib to'ylar tutdingiz akam. Neki muborak to'ying Gulobiddinjon ukam. Aziz mehribon qamlarim, vatandorlarim va eshituv kurakon Turusoli Andxuy Boston bashumuli mehmonoi gironqadri ki har viloyat har rusolidan kelasizlar, bashumuli ozirin muhtaram. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh deb sizlar mehribon vatandorlarga, qamlarga, musulmonlarga, inog'larga, qarindoshlarga bir javon varzida Andxuy Boston Ulusoli Xoncharbog' qadamgohi Hazrat Shohi Mardonjon albatta chakmani poyon. Yigitini sizlarga xushtarin, behtarin, muhimtarin murod maqsad degan to'yni, ya'ni nikoh to'yini majlis oqshami jami jo'sh, qamla bir-birini ko'rakon ittifoq ittihod oqshamini mapil qo'shin sizlar go'rashini e'lonotini bermoqchiman. Bismillahirrohmanirrohim. Aziz inog'alarim diqqat. Safhay rasmiy Toj Muhammad Usol bilan va mo'bilojonam hamkor mana shundan ko'ra shuriya avvalin go'rashan mana shu murojaat qilasizlar birodarlarim. Bu kimni to'yi? Hoji sohib Sayfiddin Ziyoyning nevarasi Hoji sohib Muhammad Amin akamning rost qanoti bozisi albatta Gulobiddinjon Najjor Ziyoyni eng murod mas degan to'yni go'rash oqshami, majlis oqshami xush kelasizlar. 7 qavs birodarlarim. 7-lanji qavs ro'zi juma ertasi shanba bo'ladi. Ulusvoli Xoncharbog' qariya Chakmani poyon manzili Hoji sohib Sayfiddin. Diqqat birodarlarim. Mana Mir maydonlar aka ukalardan Tillo polvon og'am, Muhammad Oshim polvon, Sherif polvon, Amro polvon va tamoman birodarlar tarafdan, amdiyorlar tarafdan mana shular sizlarga namoyandalik qiladi. Hamma Mir maydon va shogirdlari polvonlar tarafdan. Mehmon polvonlar ham xush kelasizlar, xush yashang, eshitib xush bo'ling. Aziz inog'alarim, sizlar mehribon qamlar, vatandorlar faziro Hoji sohib Sayfiddin, Hoji sohib Muhammad Amin, Saxdodxon muallim, Bahromiddin, Muhammad Husayn, Abdulloh bashumul tamoman qamoy muhtaramiki pilan mana shu yerda bola. Aziz inog'im mana kuyov bolani o'zi otajoni qamlari mana birodarjon Hoji sohib Saydamin Qarador, Hoji Muhammad Amin, Toshmuhammad muallim, Rahmatulloh xo'ja, Hoji sohib Asadulloh, mana Komiljon Toshpo'latning vazi albatta Muhammad Orboy Tarpurush ustodim muhtaram Muhammad Rahimxon ma'lum, Tillo polvon og'am, Muhammad Oshim polvon ukam, Sherif polvon inog'am, Amro polvon, Feruz polvon, Qadir polvon birodar desangiz, aziz inog'alarim Panjijon, mana Jovidjon birodarlarim, Nisor Ahmadjon, Ismatullo polvon, xo'p, Ismatullo polvondan so'ng birodarlarim Xalifa Samiyullo, Ustod Shukurullo, Sarvar polvon, Shohibiddin, Sulton Murod akam, Hoji sohib Muhammad Iso yoshpaz, Nik Muhammadjon, Saxidot inog'am, Zayniddin, Muhammad Anib Nonboy, Xolmamat Nonboy, Muhammad Azim Nonboy, Hoji sohib Salimboy, Hoji sohib G'ulommo'ydinboy, Ustod Shukurulloxon, Rashid polvon, Ustod muhtaram Kanturli maydon, Amraxon muallim, Rasul qo'mondon, Hoji sohib Xayrullo, Hoji sohib Amriddin, Qutbiddin hoji, Hoji Ergash, Hoji sohib Saydamin Qariyador va tamoman yor do'stlarni xizmatida bor, hamisha xizmatda tayyor. Aziz inog'alarim, mana shu aytayotgan oqshomim inshaalloh odrasni yodidan chiqarmang. Avvalin go'rasham ba hidoyati kamisun va mana Mir maydon aka ukalarim mana shu yigitni to'yini go'rashi bo'ldi birodarlar, xush kelasizlar. Aziz mehribon ustodjon va hozirin muhtaram, mana yigitni to'yini mahfil qo'shini xos e'lonotini yetkirdik. Hamla ishlaymiz shoyat. Endi bir duoy xayr bilan yigitni to'yini inshaalloh o'sha o'xshamas siz bizda padroyat to'xtamoqqa bir duoy xayr qilib e'lonotni xotima beramiz. Ro'zi juma ertasi shanba bo'ladi. Bozam takror albatta sizlar mehribon qamlar 7 qavs. Daramga aytdim, yana takror bor. Qatnashganlar da'vat etilgan duo qildi, Xudoga shukr. Nima vaqtda Xudo rahmati amalga muntazir bo'ldi, lekin xonalar zavod.